Azizlar, man bitta o'zimni ochdaman. Sheriklarim hammasi kirib ketdi. Izolyatsiyadaman. Mana izolyatsiya qilyapman. Mana sindi. Bunday o'rab. Mana bu yerdan plaskat erib keladi. Mana plaskat. Bu yerdan sim. Bu yerdan chiqyapti plaskat. Oq kuyapti ustiga. Bunday borib turib suvni ichida nima sovib boradida, mana uchuvchik, mana bu sanaydi, kilometrini hisoblaydi. Mana размер borib turib, mana bunga o'raladi. Mana keyin 12 qo'yib qo'yamiz, keyin оболочка chilar olib ustidan quyadi. Mana оболочка ni stanogi, mana bunaqa qilib oq qilib quyadi ustidan. Keyin mana shunaqa qilib ular ham shaqa quyib keladida, keyin bunaqa qilib bo'xta qiladi bitta bitta 100 metr 100 metrda. Mana sotuvga tayyor, mana kabel 100 metrdan, mana barabar. Xullas kalom, mana shunaqa ish.